to'lagan Jahongir. Nima qidirib kelyapsizlar? Qidiruv berishdi bizga nisbatan, bilmayman o'zim nimaligini, hozir ko'ramiz. Hop, nima deyapti? Ogoh bazadagi fuqaro topildi. Ogoh bazadagi nima degani? Keling. Yaxshimiz aka. Tazarsin. Charchamasmi? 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 Rahmat. Nega? Shaxs yana kirib qo'ysak maylimi aka? To'lagan Jahongir. Nima qidirib kelyapsizlar? Qidiruv bergan? Kim qidiruv berdi? Ba'zan ko'rinyapti aka, kamera tushgansiz. Qidiruv beryapti. Kim beribdi? Qaysi tomon berdi? Toshkent. Qidiruv berishdi bizga nisbatan, bilmayman o'zim nimaligini, hozir ko'ramiz. O aka beryaptilar. O aka. Nima bo'ldi? Oper boyaga. Yuruvdi orqamizda. Kamera borda. Kechaga olasiz. Masala yo'q. Kimdan qidiruv bo'lganini bilaylik. Toshkentdan. Hop, qaysi tumandan? Qaysi tumandan? Nimaga asosan bilaylik. Ammo yo'q. Toshkentdamisiz? Hech qanaqa hech qayerda chaqirilgan joyi ishimiz yo'q. Hop, nima deyapti? Ogoh bazadagi fuqaro topildi. Ogoh bazadagi nima degani? Hop, qidiruv sanasi Toshkent shahar TBIBB ko'rilgan chora modda nima ekan? Mana tushgansiz. Yo, mayli, moddani ko'raylik. Moddasi yo'q-da, shuning uchun keldik biz. Bu tekshirib ko'raylik. Bu bazadan tekshiramiz buni. Yo'q. Hamza Nurmatov Saidovich sizmi? Ya, u shunaqa baza bor. O'sha bazadan tushib berdi. Yaxshi nima qilish kerak? Bu yoqda bazamiz borki, u yerdan chiqadi. Masala yo'q. Qidiruv holati yo'q. Endi Navoiyni tanqid qilishga kelgandan keyin paydo bo'lmasa, biz jurnalistika bilan shug'ullanamizda. Hozir Navoiy viloyatidan tanqidiy material olib ketyapmiz. O'shanga balkim shuni deb o'ylayapsizlar. ovoz ko'rsatib nimaga asosan qidiruv kim qildi, sabab nima bilish kerak. Bu odamni qidiruv deb turib Asnoviy Jahongirmanda ko'pincha o'xshash chehralarni beradi. Yo'q, o'zi degan moddasi kelmadi. qo'yish kerak, moddasini ham. Sababi, boshqasi hammasi bo'lish kerak ba'zida. Mana planshetdan. Mana bu gayni bazasida planshetida soladigan bo'lsa qidiruvda deb chiqib keladi-yu. O'sha narsani ko'rsatib bering aka. Shu narsa bor. Ertalab Bu bunday bo'lyapti, qarang. Biz sizlarning nima kimligini yo'q, aka, hozir kelgan odam kuzatib turibdi, u narsa fiksasiya qilindi-da. yo'q, Biz ertalabda u maxsus xizmat vakili, buni bilamiz aka. Bunaqa narsalar birinchi marta bo'lmayapti bizda. Biza faqat mana bu bo'yicha keldik. Bizagi kamera. Endi aka ko'rsatadi. Hozir Meni yo'qmanmi aka? Meni ham bitta Nima qilish kerak? sizni ko'rsatib mana O'shanga hozir qidiruv bor sizga deb qidiruv ketdi-da. bo'lsa, yona yashil. Kameralar sizlarga ulanganmi? Ishga ulangan. Bu azdan Yo'q, bazaga kiritilganmi? Bularda shunaqa kameralar bor ekan. Hop, planshetidan qarash o'tdi. Toshkent shahar qidiruv berganmiz. ishdan Chaqirmagan vaqtincha. yo'q.
Bilmaman, tushunmayapman. Hech qanaqa bizni chaqirmagan bo'lsa, hech qanaqa holat bo'lmasa. Tamam. Muammo yo'q. Lekin siz uni bir surishtiring, nimadandir qo'ygan, nepdan qo'ygan bo'lishi mumkin. Nima yo'q. Akajon mana Hech nima yo'q. Hozir men bilan ey aka, biz ertalabdan beri Navoiy viloyat hokimiyatini, Navoiy shahar hokimini, umuman mana shu holat bo'yicha odamlar noroziligini syomkasini qilib yuribmiz. Tushuntira oldimmi? O'shanga balki O'shanga bo'lgan bo'lishi mumkin. Yo, bizani yuborgan, ba'ziga kiritib yuborgandir. Ha, balki shunday mana. Mana shu aytgansizku. Mana endi o'zlari aytyapti, sizlarni endi nima maqsadda kelganlaringizni endi bilyapsiz. O'zingni tanishtirib olsin. Mana. o'zi tanishtirib yuboring aka. Mana ismim Sardor qo'yinglar. Mana katta serjant Sharif Ilhom Axtamov. Xizmat guvohnomangizni ko'rsatib yuboring aka. Ya syomka qilmaylar-da. Sabab aka. Yo'q, nimaga? Udastvoringizni qiling. Yo'q, Udastvoringni qilmaymiz aka. Bo'ldi aka, xo'p. Katta serjant Sharipov Ilhom Axtamov. nima xizmat ustoz? Bizaniki aka. Yo'q, Bizdan aka mashinada anaqa qilib ko'rsatamiz. Biza hech qanaqa unaqa nima bo'yicha men bilmayman-da sizlarni nima degan. Yo'q, safada bo'lib qoldimi tushunmayapmiz hozir. Sizlar ham nimadir deb o'yladingizlar. Sizlar aka. O'ylamadik aka. Birinchi marta o'tmayapmiz bu holatda. tushundim. Bizga hozir o'zlariga aytdik. Bu tiriladi-da, ketit qildi.